Assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar. Bugun biz Farg'ona viloyat Qo'shtepa tumani Yangi Ariq mahalla fuqarolar yig'inidan o'z syomkamizni boshlab olib bormoqdamiz. Mana shu qayerda ekan deb o'ylayapsizlarmi? Yangi Farg'ona ekan. Farg'ona kanaliga ko'prik o'rnatilmoqda. Xudo xolasa mana shu joyga tashrif buyurdik. Eski ko'prikni buzib tashab, o'rniga yangi zamonaviy ko'prik o'rnatishmoqchi ekan. Hozir mana shu İş jarayonini bir qator sizlarga ko'rsatib borishga harakat qilib boramiz. Ustalar bilan suhbat olib, qanchada va qaysi muddatda yakunlashlarini hamma-hammasini bir qator o'zlaridan so'rab boramiz. Video yoqsa like, podpiska bosishni unutmanglar. Obuna bo'lmaganlar, obuna bo'lish tugmasini bosib qo'ysalaring, har birta chiqarayotgan video roliklarimizdan birinchilardan bo'lib kuzatib borish imkoni paydo bo'ladi sizlarda. Bunday bo'lsa biz suhbatni boshlaymiz. Mana xudo xolasa yo'lni bu tomoniga uje piltalar yotqizishibdi. Shu tarzda. Uzunligi ham anchagina uzun ekan. Xo'p, 1 metrdan bo'lsa ham hozir hisoblab ko'ramiz. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 18 ta pilta yotqizilibdi. 1 metrdan bo'lsa ham 18 metr. Apılıkta yetkizilgen. Bana şu halette bugün köprik işleri boşlengen. Bu halese bu tamamen berçe kereyli narsala opke koyulgen. Hop, ne dedi? Balka dedi mi? Balkalar ne kereyli bosa? Kereyli cihazlarda opke koyulgen. Bu kadar kürsatı bari yapman. Bana bu tamamen ise kurgalarını kokuş işleri boşlengen. Ana shunday holatda qo'rg'alarni o'rnatib olishgan. Ishchilar bilan bir qator suhbat olib boramiz. Hormanglar akalar. Qo'rg'alarni o'rnatishga harakat qilamiz. Assalomu alaykum. Charchamasdan tanjonni sog'mi, suymisizlar ishchilar bilan? Assalomu alaykum. Sog'lig'ingiz yaxshimi? Hormanglar. Salomatgina. Tanjonni sog'mi? Hormang aka. Ishlar yaxshimi, suymisizlar? Charchamasdan sog'larda qiynalmaysizlarmi aka? YouTube kanalga syomka qilyapman. YouTube'ga. Xo'p, akalar, ko'prik o'rnatilyapti ekan Farg'ona viloyatiga. Xo'p, endi qancha bo'lyapti aka ularda? Kim bilan suhbat olib borsak bo'ladi aka? Prorab yo'qmi? Qachon keladi aka? Abetta keladimi? Xo'p, kanalda uzunligi qancha taxminan bilsalaring kerak aka? 40 metr endi. Ya, ko'prikda 40 metr bo'lyapti. Eni qana bo'ladi aka? 18. 18 metr eniga uzunligi 40 metr bo'lyapti. Zo'r. Xo'p, yakunlash ishlari qachonga mo'ljallanyapti aka taxminan? Endi fevralgacha yakunlanadi, xudo xolasa. Zo'r, zo'r. Mayli, akalar sog' bo'linglar. Ertalab, ertalab. Mana xudo xolasa. Xo'p, endi suhbat olib bordik. Ishchilar bilan xudo xolasa suhbat olib bordik. Prorabimiz kelmabdi, hali betonga ketganini ishlayapti. Yana 18 metrga uzunligi 40 metr deyishyapti. Ko'prikni uzunligi 40 metr, yana 18 metr. Mana shu ustalbalarni qo'qish jarayonlariga chekish qopiz. Qo'qib ketishgan ekan, mana shu har bitta oraliqqa ustalbalarni ko'rsatib borishga harakat qilaman. Bittadan o'rnatib, ustiga yana keyin pilta yotqizish ishlarini ham agar ulgurib bo'lsak, bir qator ularni ham ko'rsatib borishga harakat qilamiz. Hozircha mana shu holatda bo'lgan ko'prigimiz. Bizni kuzatib borishda davom eting. Qolgan videolarda xudo xolasa bir qator qo'yib borishga harakat qilamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, yaxshi kunlarda ko'rishguncha omon bo'linglar.